Samarqand viloyatining Kattaqo'rg'on shahrida madaniyat va turizm klasteri tashkil etiladi. Uning taqdimoti Kattaqo'rg'on suv ombori hududida shahar hokimligi va keng jamoatchilik vakillari ishtirokida bo'lib o'tdi. Bu haqda Kattaqo'rg'on shahar hokimligi axborot xizmati xabar bermoqda. Klasterni amalga oshirish 3 bosqichni o'z ichiga oladi. Birinchi navbatda madaniyat va istirohat bog'i, ochiq osmon ostidagi kafe, ovqatlanish shoxobchalari, ayollar uchun yopiq va erkaklar uchun ochiq akvapark, havo sharlarida parvozlar va suv texnikalari tashkil etish rejalashtirilgan. Ikkinchi bosqichda har xil turdagi dam olish uylari, restoranlar, 3-chi bosqichda mehmonxonalar va 8000 o'rinli amfiteatr qurilishi rejalashtirilgan. Tadbirda so'zga chiqqanlar yangi loyiha qo'shimcha ish o'rinlari yaratishi, hududni obodonlashtirish, mahalla aholini barqaror daromad manbalari bilan ta'minlash imkonini berishni alohida qayd etishdi. Bundan tashqari bu yerda nafaqat Kattaqo'rg'on shahri va qo'shni shahar va tumanlari aholisi, balki boshqa viloyatlardan ham mehmonlar dam olishlari mumkin bo'ladi. Qayd etilishicha, birinchi bosqichdagi obyektlar joriy yilda foydalanishga topshiriladi.